Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Haqiqiy YouTube ishqibozlari, qo'y ishqibozlar. Qo'chqorni zo'rini olib boqaman deganlar uchun mana 3 ta zo'ridan olib keldik. Aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat nomerlar qoldirib ketamiz. Manzil Namangan tumani, Namangan viloyati Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Uchalasi ham bir xilda jonivorlar o'zi ham. Oyoq kengliklari, dumba разрез lari, hamma yo'g'i чётко. Xudo xohlasa laykni bosib, kommentariyani gazini bos deb turinglar. Xudo xohlasa faqat zo'rlaridan olib chiqamiz. Mashalloh, mana qo'chqorimizni qaranglar, akalar. Dumba разрез ni qaranglar. Чётко. Uchalasi ham bir xilda jonivor. Kichkina qo'chqor, mana qaranglar, to'shlari ham juda kelgan jonivorlar. 3 million 500 mingdan emas, 100 ming so'mdan kam. 3 million 400 ming so'mdan Toshkentgacha доставка si qilib yetkazib beramiz. Mana mana. Xudo xohlasa laykni ayamay bosinglar. Faqat zo'rlardan pulini yengil-yengil qilib chiqarib beramiz akalar. Mashalloh. Mana qo'chqorni qaranglar, yurishlarini jonivor. Uchalasi ajramaydi ham jonivorlar. Bir xilda uchalasi ham. Uchalasi o'zi bir qo'ra. Dumba разрез lari ham чётко da jonivorlar. Yeb ichishlari bir hafta kafolatini qilib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. Удар ini, zo'rini olib boqaman deganlar uchun 3 ta dahshati. Mana tozasi. Tozasini, zo'rini olib boqaman deganlar uchun mana toza Bishkekdan olib kelganman. Mana qo'chqorni lideri.